Bolajonlar, hozir biz so'rovnoma o'tkazamiz. So'rovnomamizda hammamiz ota-onamizdan nimalarni hidi kelishini o'rtoqlashamiz. Bo'ptimi? Qani boshladik. Shohruzbekdan boshlaymiz. Shohruzbek, dadangizdan nimani hidi keladi? Sigaret. Nimani? Sigaret. Sigaret? Sigaret hidi keladi. Imonaxon, dadangizdan nimani? Atir, o'zini alohida atir. Ha, o'zini alohida atir hidi bor. Abdulloh? Lekin o'zini alohida. Nima atiri nomi? Alohida hidini bilasiz? Shukronaxon? Nimani hidi keladi dadangizdan? Molda. Molda hidi keladi. Qani, Bibinur? Terlab pishib ketgani hidi. Terlab pishib ketganda hidi, terdi hidi. Abdurahmon, dadangizdan Nos hidi keladi. Nos hidi keladi. To'g'ri aytadi bolalar. Atir. Atirdi hidi. Atir. Nimani? Atir. Atirdi. Molda. Molda hidi kelar ekan. Atir. Atirdi. Behruzbek, nimani? Atir. Ha, Navro'zaxon turing. Nimani hidi kelar? Nos. Nimani? Nos. Nos hidi kelar ekan. Ayting. Molda hidi keladi. Nimani? Molda. Molda hidi. Mol boqadi ekan, mollari ko'p ekan. Ter. Nimani? Gel? Ter. Ter, terdi hidi kelar ekan. O'zini alohida atiri bor. O'zini alohida atiri bor ekan. Ayamda alohida atiri bor, dadamda alohida atiri bor. Voy, dadangizni hidini so'ray turdik. Ter. Terdi hidi keladi. Atir. Atirdi hidi. Dalani. Nimani? Slyosta. Tushunmadim. Slyosta. Silyosta hidi kelar ekan. Silyosta tashiydi buni dadasi. Qani? Sigareta. Sigaretni hidi keladi. Mordi. Nimani? Mordi. Molni hidi keladi. O'zini alohida atiridi. Ha, alohida atirini hidi bor ekan. Atir. Atirdi. Atir. Hop. Nos. Nos, nos hidi. Nos. O, hammani dadasini hidini bildik a? Ana ota-onalarga endi. A? Tushunmadim. Oyimiz ham. Oy, oilangni ham so'raymi? Bo'ldi-da hozir.